Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Totti futbol kanali. Bugun sizlar bilan mening akkauntimning obzori plus tahlilini qilib o'tamiz. Unda tarkibga to'xtaladigan bo'lsak, meni tarkibim shundan iborat. To'g'ri aytishlaringiz mumkin, bu tarkib deyarli to'la free to play futbolchilar. Faqat 4 tagina shu Yaya Ture, Cruyff, mana bu yerdagi Totti bilan Kantonadan tashqari qolgan hammasi albatta free to play. Lekin shu free to play bo'lishiga qaramasdan eng yaxshi, eng sifatli kartalardan biri hisoblanadi. Shu sababdan ham men bularni o'z tarkibimda, asosiy tarkibimda o'ynatib yuraman. Sxemaga to'xtaladigan bo'lsak, meni sxemam shu 4-2-2-2. Bu sxema ham hujum qilishda ham himoyalashda ham qulay bo'lganligi uchun men shu taktikani tanlaganman. Bundan tashqari juda ko'p futbolchilar shu sxemada o'ynaydi, mashhur futbolchilar. Team play style degan joyda mana bu futboldagi tarkibingizdagi uslub long ball counter qilib olishingizni maslahat berardim. Bunga sabablar ko'p. Albatta bunga sabablarni keyingi videolarimizda alohida video qilamiz. Bugungi shu mavzumiz faqat shu obzor. Keyin zaminga o'tadigan bo'lsak, bu yerda ikkinchi taymda futbolchilar charchaganda, masalan hujumchilar charchaganda almashtirish uchun ikkita asosiy hujumchi, keyin mana bu amfilar charchaganda esa mana bu ikkita polzashniklarni tushirib o'ynatsa bo'laveradi bemalol. Keyin ba'zi paytlarda Beckham ham charchab qolishi mumkin, lekin asosan u charchamaydi, chunki staminasi baland futbolchilardan biri bu. Lekin agar charchagan bo'lsa yoki o'yini o'xshamayotgan bo'lsa, ko'pincha shu Xabi Alonso bilan almashtirib qo'yaman, keyin o'yin yana o'z joyiga keladi. Boya gapga to'xtaladigan bo'lsak, bu sxemani pluslaridan biri yana biri mana bu AMF'dagi o'yinchilar bilan KF'dagi o'yinchilarni bog'lay olsanglar, albatta ajoyib o'yin bo'ladi. Chunki masalan to'p Zashtadan boshlanadigan bo'lsa, Zashta tomondan boshlanadigan bo'lsa, siz bunga pas berdingiz yoki bunga pas berdingiz, shulardan olib AMFlarga bersangiz, ikkita AMF, mana shu ikkita AMFlarga bersangiz, bulardan hujumchilarga pas berib, oddiy pas berib, keyin qaytib o'ziga zuru passingmi yoki oddiy pas berib bo'lsa ham yugurtirsangiz oldinga, ular oldinga yuguradi. Mana bu hujumchilar oldinga dalsh yuguradi. Keyin mana bular bilan zuru passing berasizda va oldinga kiradi. Katta ehtimol gol urib keladi. Xuddi shu bu tomonda ham bo'lishi mumkin. Masalan, Cruyff bilan boryapsiz, bunga oddiy pas, undan qaytib o'ziga bundan qaytib o'ziga pas berganingizdan keyin buni yugurtirasiz oldinga. Bundan aylantirib zuru passing qilasiz. Bu ham deyarli birga bir bo'ladi. Ko'p vaziyatlarda shunaqa hollar bo'ladi va shu uchun ham ko'pchilik bu taktikadan foydalanadi. Shu bilan birga men ham. Mana bu yerda murabbiylarga to'xtaladigan bo'lsak, boya aytganimdek eng yaxshi stil shu long ball counter stili, o'rtadagi mana shu. Shunaqa long ball counter yaxshi o'ynata oladigan murabbiylarni yoki 88-89 bo'lgan kuchi murabbiylarni tanlashingizni maslahat berardim, chunki undan paslik qilishi mumkin, o'yiningizga ta'sir qilishi ham mumkin. Meniki shu Capello, bu hozirda eng yaxshi murabbiylardan biri, agar undan keyin yana zo'rlari chiqmasa. Plusiga mana bu yerda yana 7 ta futbolchilar bor. Bular qachonki asosiy tarkibimizdagi, mana shu asosiy tarkibimizdagi futbolchilarni o'yinni boshlagan paytidagi kayfiyati yomon bo'lsa, masalan, stelkasi pastga qaragan bo'lsa yoki yaxshi bo'lmasa, risk mana shu yerdagi 7 ta futbolchi bilan ana shularni almashtirsak yaxshi bo'ladi, chunki o'yinda albatta bular keyin kayfiyati yaxshi bo'lmaganligi uchun o'yinda ham o'ynay olmaydi. Undan tashqari bu ikkinchi zaminaga o'tadigan bo'lsak, bu yerda ham anchagina asosiy tarkib uchun yaroqli futbolchilar bor. Ko'pini kayfiyat yaxshi bo'lmaganligi uchun hozirda o'ynatmayapman. Albatta kayfiyat yaxshilarda o'ynatishim mumkin. Xullas, meni shu taktikam shundan, meni
futbol akkauntimni obzori shundan iborat edi do'stlar. Albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimizda tarkibni qanday to'g'ri yig'ish, qaysi stildagi o'yinchilarni o'ynatish, murabbiyni qanday tanlash, nimaga long ball counter sabablari, 4-2 ga o'tishni asosiy sabablarini har birini bittama-bitta tushuntirib o'tamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog', salomat bo'ling.